assalomu alaykum kanalimiz obunachilari oh, agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va like tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga sekrazol, sirop sekrazol siropi haqida ma'lumot berib o'tamiz demak sekrazol siropi farmakologik xususiyatiga ko'ra ya'ni ta'sir qilishiga ko'ra yo'talga qarshi vosita ya'ni mukolitik balg'am ajratuvchi vosita hisoblanadi demak uning qo'llanilishi birinchi navbatda o'tkir va surunkali buron o'pka kasalliklarida qabul qilinadi keyingisi bronxial astma va bronx ektatik kasalliklarda va yo'talda va balg'am ajratishda juda yaxshi va samarali vosita hisoblanadi qabul qilish usuli va dozalari 12 yoshdan kattalarga kuniga o'n millidan 3 mahal buyuriladi 6 yoshdan 12 yoshgacha ya'ni bo'lgan bolalarga esa besh millidan kuniga 3 mahal 2 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarga ikki yarim millidan kuniga uch mahal ikki yoshgacha yani bo'lgan bolalarga ikki yarim millidan kuniga ikki mahal buyuriladi esingizda tursin siropni faqat ovqatlanishdan keyin qabul qiling davolash davomiyligi o'n to'rt kun sekrazol siropining nojo'ya ta'sirlari birinchi navbatda teri qichishishi va toshmalar toshishi mumkin holsizlik va bosh og'rig'i va meda ichak shilliq qavatini ta'sirlashi mumkin qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar birinchi navbatda preparatga nisbatan allergik reaksiya bo'lganda meda va o'n ikki barmoq ichak yara kasalligida qo'llash mumkin emas va bundan tashqari sudorgi ya'ni talbasada umuman qo'llash mumkin emas demak do'stlar sekrazol sirop haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling